Chlenmani uladim, завод qil, qoravoy. Ustoz, завод bo'ldi. Lekin badaningizdan zo'r tok ko'tarkanda. Cho'ti mashina anchadan beri yotibdimi deyman. Завод ham bo'lgani yo'q. Nega arzon 5000 dollar? E, bu mashinani bitta cho'pon haydagan. Ichida bitta katta it o'lib qolib, bir oy qolib ketganda, o'shanga 5000. Ay, sasirganda bo'pti, 4000 dollar. Menga qara, cho'pon chiqib turaymi? Mashina masla, top-toza. Sizga 10 mingga berib yuboraman. Menga mashina yoqdi. 10 ming, mana baraka. Nima qilyapsiz? Yaqinda to'y qiladigan odamsiz. Nima bor mashina olib, a? Tez oldimga tushing. Xo'p. Tez. Ustoz, to'y sezonlar boshlanib, mashinalar ham sotilmayapti. Va, to'y sezon deganingga, ha, nega Maksim Galkin Alla Pugachovaga uylangan, bilasanmi? Puliga qiziqqanda. Ahmoq, Allapani chinnilari zo'r bo'lgan. Shunga ishqiboz bo'lib uylanib olganda. Bu yog'iga biz ham chinni biznesini boshlaymiz. Vo, chinnichilarni isqirtib o'larkanmiz-da. Do'stlar, do'konimizga quyma tillali chinnilarimiz yetib keldi. Ustoz, bu quyma tilla emas-ku, sir o'chib ketadi. E, ular qayerdan bilib o'tiribdi? Agarda biz aytgan narxda arzon topsanglar, masla qop-qora jentra berib yuboraman. Ustoz, nomora so'rab kelishsa-chi? E, so'rab kelsa, voy, hozirgina qolmadi ya deymiz-da, boshqa tovarni tiqib yuboramiz. E, buni marketing deydi. Ichida it o'lgan qora jentrani berib yuborasizmi? Nega arzon deysizmi? Ha, chunki biz arenda to'lamaymiz. Menga yoqdi, olaman. Adasi, bu chinnichi emas, nima qilyapsiz? Keyin, e, shaharda hamma do'konlar bizga qarashli. O'zimiz tovar yetkazib beramiz. Birinchi qo'limizda-yu. Aldoqchilar, adasi, tez oldimga tushing. Chinnichiga boramiz. Tez. E, buni bilib qoldik, qoravoy. Adasi, bu yer chinnichi do'koni yil brendini olgan. Bu yerdagi mahsulotlar ham arzon, ham sifatli. Bilasizmi, adasi, agarda bu yerdan arzon topsangiz, yo pulingizni qaytarib berishadi, yoki bundan ham narxni tushirib berishadi. Xotin, sen bilganing bilganda. Adasi, endi pulingizdan эконом qilib sizga mashina olamiz. Rostdan. Bolalar, balonni ko'rib beringlar. Ye, o'zimizdan keladku. Mashina qancha yeyapti? Расход sal ko'proq-da. Ya, bunga sir uchun gaz balon qo'yish kerak. Bizni do'kon скидка ketyapti. Sizga 500 dollarga qo'yamiz. Faqat joyda saning. Mana. Faqat ertaga kelasiz, hozir ochildi ko'p akasi. Ustoz, arenda pulini so'rayapti ulkanzatsiya. Unda ketadigan payt kelib shogird. Voy onasi, anu ikkovi mashinangmiz degan, ular gaz qo'yishar ekan. Men ularga 500 dollar berib keldim, ertaga qo'yib berishar ekan gaz. Adasi, qaysi kallangiz bilan bu ishni qildingiz? Ha, bu elektromobil bo'lsa, bunga gaz balon qo'yib bo'lmaydi. Adasi! Mashina masli ekan, 10 mingga baraka. Baraka. Ustoz, ichida it o'lganini aytdingizmi? Yo'q, e, men bildim-ku, cho'pon it o'lmagan ekan. Ha? Ona bola qo'y o'lgan ekan.